Qizlarjonlar, распаковка чек. Ko'pchilik bizdan so'raydi, nega tovaringlar bunaqa qimmat deb. Qizlarjonlar, bizaga zargarlarimizni pochta qilib jo'natib yuboradi, chunki zargarlarimizni ko'pi viloyatdan bizaga narsa yasab chiqarib berishadi. O'shaning uchun biza o'zimizni расход larimizni hisob kitob qilgan holatda sizlar, qizlarjonlar, mana bilak uzuklarimizni mana shunaqa bo'lib keladi. Bunda распаковка qilamiz. Biz sizlarga bunga probalar urib, chiroyli qilib доставка qilib beramiz. Qizlar, o'zinglar bilasizlar, bu klientimizniki bo'lishi kerak. Bir dona ochamiz. И hamma sevgan ko'zli bilak uzugimiz.